So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoq va Telegram kanallarda AQShning Kaliforniya shtatida 2012-yildan boshlab avtomobil oynalari majburiy va bepul qoraytirilishi haqidagi xabar rosa aylantirildi. Buni albatta O'zbekiston hukumatiga jamoatchilikning signali sifatida qabul qilish mumkin. O'zbekistonda avtomobil oynalarini qoraytirish uchun maxsus ruxsatnoma talab etilishi hamda buning uchun to'lovning yuqoriligi o'tgan yillar davomida yetarlicha va ortig'i bilan muhokama qilindi. Va bu borada parlament quyi palatasining ayrim deputatlari tomonidan orqa oyna tusini bepul o'zgartirish, shuningdek, agar avtomobilning ikki yonida orqa tomonni ko'rish uchun ko'zgu bo'lsa, pardalar, chiyparda va darpardalar ilish mumkinligiga erishildi. Ammo bu masalaning yechimi emas, chunki gap avtomobilning faqat orqa va orqa yon oynalari haqida emas. Barchasiga birdek taalluqlidir, chunki avtomobil salonida eng avvalo haydovchi uchun qulaylik yaratish zarur. Eslatib o'tamiz, bugungi kunda o'z avtomobili oynalarini qoraytirmoqchi bo'lgan fuqarolar bir yil muddat uchun O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 2-avgustdagi qaroriga asosan orqa va old yon oynalar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 50 barobari 11 million 150 ming so'm, orqa yon oynalar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari 2 million 230 ming so'm miqdorda to'lovni amalga oshirishlari zarur. Mazkur to'lov miqdorining yuqoriligi bois bugungi kunda ayrim fuqarolargina avtomobil oynalari tusini o'zgartirgan. 2019-yil statistikasiga ko'ra, ular jami avtomobillar sonining 0.1% ni ham tashkil qilmagan. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi fuqarolarga qulaylik yaratish hamda mutaxassislarning xulosasiga ko'ra, fuqarolarning quyoshning ultra binafsha nurlaridan teri saratoni kasaliga chalinishlarining oldini olish, avtomobil konditsionerlarini kamroq ishlatishga va buning natijasida yonilg'i kamroq sarflanib, atrof muhitga zararli moddalarning kamroq chiqishiga, pirovardida ekologiyani asrashga erishish maqsadida avtomobil oynalari tusini o'zgartirish uchun belgilangan to'lovlarni bekor qilish zarur deb hisoblaydi. Buning uchun partiyaning Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi fraksiyasi va xalq deputatlari Mirzo Ulug'bek tuman kengashidagi O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi guruhi tomonidan Vazirlar Mahkamasiga hukumat 2020-yil 2-avgustdagi tusi o'zgartirilgan, ya'ni qoraytirilgan oynali avtotransport vositalaridan foydalanishni tartibga solish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 646-sonli qaroriga tegishli o'zgartirish kiritish bo'yicha taklif tayyorlandi. Audio Junkie.